Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Aka. Assalomu alaykum. Shunday turaveramizmi? Uyingga olib kirasan. Voy, aka, keling. Kiring, kiring, aka, keling. Voy, xush kelibsizlar, aka. Keling, yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz tinchmisiz? Rahmat, aka, yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat. Oling choydan. Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Jiyanlarim yaxshimi? O'zing yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Kelin, hozir aka, o'tirib turinglar, xo'p? Hozir. Alo, dadasi, uyimizga akam keldi. Ha, ha, uyimizda bizni ko'rishga ketdi. Kelyapsizmi? Ha, yo'q, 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 bozorlik qilmang, bir dunyo bozor qilib ketdi. Akam keldi. Xo'p, tezroq keling. Xo'p. Aka, yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Olinglar. Oling. Oling sizni. Singlim. 4 kundan beri onam rahmatli tushimga kiryapti qayta qayta. Shunga sendan ham xabar olmaganimga ancha bo'lgan ekan. Seni ko'rgani keldim. Siz ishlaringiz ko'p deb 4 kun oldin onamni xabar olishga borgandi. Mozorga. Biror joying kasalmi? Yo pul muldan bir narsada qiynalyapsan? Ayt, nima muammoing bor? Dunyoga matolarga ovora bo'lib ketdim. Sendan hatto bitta telefon qilishga ham yaramaydi. Meni kechir. Nima muammoing bor, hammasini hal qilaman. Aytsam, hal qilib berasizmi? Albatta, akangman-ku. Bir hafta emas, 10 kun emas, bir oyda bir marta. Faqat bir oyda bir marta xabar olishga keling. Mani ham yonimda tog'am, jigarim, akam bor bo'lsin. Turmush o'rtog'im oldida, farzandlarim oldida tog'im yonimda turing. Akalik va'da. Har 10 kunda seni ko'rgani kelib turaman. Faqat bitta shart. Qanaqa shart, aka? Sen ham bolalaringni olib o'sha bizni uyda 2 kun, 2 kun yotgani borasanmi? Boraman, aka. Boraman. Hozir o'tirib turinglar. Hozir kelaman. Akajon, oling. Olyapman, olyapman. Oling. Qo'limdan yeng. Oling, aka. Alo. Alo. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisan, tinchmisan? Ha, rahmat. Aka, mabodo biznikiga kelmaganmidingiz bugun? Yo'q, yo'q, borganim yo'q, vaqtim yo'q, nimaga? Aha, biz bugun mehmondorchilikda edik. Agar kelgan bo'lsangiz, eshik tagida kutib qolmang demoqchi edim. Ay, yo'q, yo'q, borganim yo'q. Bir vaqt topib o'tarman, ishlarim ko'p edi. Qachon kelasiz, aka? Bayramdami, tug'ilgan kundami, borib qolarmiz. Bo'pti, telefon qilaman. Xo'p.